Assalomu alaykum. Chorva ishqozlari. Mana egizchi molimizni sherigi tug'di. Kecha ertalab buqacha tug'di. Mana bolasi. Cha baquvvat tug'di, lekin bo'ylariga 80 santimetr bor oshiq ham. Живойiga 70 kilodan baland. Mana oyoqlarini qarang, juda baquvvat tug'ildi. Bolasi buqacha. Mana sigirimiz o'zi. Mana sochkalari. To'rtta yelinlari butun. To'rtta yelinlari butun. Sochkalari uzun uzun. Mana shu molimiz sotiladi. 26 yarim million so'rayapmiz. Azroq kami bor. 26 yarim million. Endi suti hali noma'lum. Kecha tug'di, hali og'izda. Mana sog'ilgan holi, hali yelinishlari ham qaytgani yo'q. Manzilimiz Jizzax viloyati Zomin tumanida. Telefon nomerlari 99lik 773 57 55. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Narxi 26 yarim million, azroq kami bor. Ikkinchi qorinni tug'di molimiz. Cha yapaloq narsa lekin. Orqalari ham yo'g'on enli. Mana. Mana bellarini qarang. Cha yo'g'on narsa. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. 26 yarim million, azroq kami bor.